samsung haqida gapirganda ga biz ko'pincha Galaxy s seriyalari yoki Galaxy a seriyalarini hayolimizga keltiramiz ammo samsungning yo'qolib ketgan juda ham mashhur seriyalari ham mavjud bo'lgan keling bu galgi videomizda biz aynan samsung galaxy seriyasiga mansub bo'lgan hozirda yo'qolib ketgan seriyalar haqida gaplashib o'tamiz aynan mana shu seriyalar ichida men uchun eng qadrli hamda o'zim juda ham yoqtirgan serialardan biri bu galaxy mega seriyalar hisoblanadi aynan samsung o'zining galaxy mega seriyasidagi telefonlarni 2013 yildan boshlab ishlab chiqara boshlagan hamda nomidan ham ma'lumki bu seriyadagi modellarning eng ajralib turuvchi jihati bu ularning ekran hajmi edi aynan o'shanda 2013 yillarda birinchi marta galaxy mega seriyasidagi smartfonlarni ishlab chiqargan vaqtda samsung uni ekran hajmini oltiyu uch dyum hamda beshyu dyumda ya'ni ikkita uh, formatda ishlab chiqargan ochig'ini aytsam o'sha davrlarda ikki ming o'n uchinchi yillarda bu juda ham katta smartfon hisoblangan sababi hattoki o'sha vaqtda samsungning s seriyasidagi chiqadigan smartfonlari ham ya'ni o'sha s to'rtlar bo'lgan hamda ularning dyumi besh dyumdan iborat bo'lgan lekin ko'rib turganingizdek galaxy Mega besh 508 sakkiz hamda oltiyu uch ikkita inhli katta smartfonni taqdim etgan edi uning e, misol uchun tezkor hamda doimiy xotiralari esa bir yarim gigabayt tezkor sakkiz gegabayt doimiy xotiradan iborat bo'lgan o'sha vaqtlar uchun bu juda ham yaxshi edi undan keyin keyingi yilda albatta ikki yilda galaxy mega 2 taqdim etildi hamda uning ekran hajmi 6 inch dan iborat edi bunda ikkita emas bitta chiqardi hamda buni shunchaki 6 dyumdan tashkil etib ya'ni ekran hajmini shunaqa shaklda chiqargan lekin afsuski shundan keyin bu smartfonlar sotuvi to'xtadi ya'ni galaxy mega 3 taqdim etilmadi buni to'g'ri ham tushunish kerak aynan mana shu galaxy mega smartfoni Galaxy Note serialariga nisbatan nima deydi raqobatbardosh ikacha borib qolish mumkin edi sababi aynan o'sha ikki şey. ming o'n to'rtinchi yilda e'tibor beradigan bo'lsak samsungning not seriyalari ham juda avjda ya'ni o'sha not to'rt seriyalari sotuvga chiqqan bo'lgan uning ham ekran hajmi anchagina katta bo'lgan lekin mana shu yerda unutmaslik kerakki samsung albatta nafaqat katta balki kichik smartfonlarni ham ishlab chiqargan bu Galaxy mini seriyalari hisoblanadi samsung o'zining Galaxy mini seriyalarini 2011 yilda ishlab chiqargan aynan o'sha vaqtlarda mini smartfonlar ya'ni ekran hajmi kichik bo'lgan smartfonlar modada edi iPhone aynan kichik smartfonga ega o'sha kichik ekranga ega bo'lgan smartfonlarni ishlab chiqarardi hamda Steve jobs katta ekranli smartfonlarni juda ham tanqid qilardi samsung esa bu yerda katta smartfonlarni ham shu bilan birga kichik smartfonlarni ham ishlab chiqarishda davom etishga harakat qilgan demak o'sha vaqtda ikki ming o'n birinchi yilda samsung galaxy mini bir taqdim etiladi hamda uning ekran hajmi naqd uchu bir inch bo'lgan tasavvur qilyapsizmi uchu bir bu juda ham kichkina hattoki birinchi taqdim etilgan iphonni ham ekran hajmi uchu besh bo'lgan ya'ni uch yarim bo'lgan lekin o'shanda galaxy mini uchu bir bo'lgan hamda uning tezkor xotirasi uch yuz sakson to'rt megabayt bo'lgan bu gigabaytga ham bormaydi doimiy xotirasi esa ikki gigabayt undan keyin ikkinchi yilda ya'ni o'sha ikki ming o'n ikkinchi yilda galaxy mini ikki taqdim qilingan uning ekran hajmi uchu yigirma yetti ya'ni uchu uch dyumdan biroz kichkina desak bo'laveradi ammo undan keyin galaxy mini uch taqdim etilmadi sababi bu juda ham kichkina o'zi umuman olganda kichik ekrandan katta ekranga o'tish boshlangan edi o'sha ikki ming o'ninchi yildan tepirog'iga boshlama aynan o'sha ikki ming o'n ikki ikki ming o'n uchinchi yillardan boshlab qancha ekran hajmi kattaroq bo'lsa shuncha sotuvi yaxshilangan smartfonlarni shu sababli ham bu smartfon seriyasidan ham samsung voz kechgan mana shu yerda agarda bizni kanalimizni qo'llab quvvatlamoqchi bo'lsangiz ikki ming o'n uchinchi yilning eng zo'r texnologik kanallari uchun aynan bizni kanalimizga ovoz berishingizni so'rab qolaman aynan to'liq ma'lumotni keltirib o'taman shu link orqali kirib botdan aynan texnologiya bo'limidan bizni kanalimizga ya'ni marfuz kanalimizga ovoz berishingizni so'rab qolgan bo'lardim undan keyingi yana bir yo'qolib ketgan model serialardan biri bu galaxy a seriyalari hisoblanadi aynan galaxy a seriyalari ochigini aytsam manga bu seriyalar ham juda ham yoqqan sababi uning dizayni qanaqadir ma'noda juda ham ajoyib edi aynan mana shu galaxy a srlarni ajralib turuvchi jihati bu uning nisbatan arzonroq bo'lganligi hamda bu o'rta darajadagi e, smartfon bo'lganligi ya'ni bu sserlardan albatta pastroqda turgan smartfon bo'lgan aynan uning birinchi ishlab chiqarilgan vaqti bu o'sha 2011 yilga to'g'ri keladi ko'rib turganingizdek 2011 yillarda samsung juda ham turli darajadagi yangi smartfonlarni ishlab chiqara boshlagan bo'lgan aynan o'sha demak s 1 smartfoni 2011 yilda taqdim etilganda uning ekran hajmi 3.5 inch dan boshlangan hamda uning tezkor xotirasi 384 yuz megabayt doimiy xotirasi 512 yuz o'n megabaytni tashkil topgan ko'rib turganingizdek yarim gigabayt doimiy xotira hozir 1 terabaytgacha boradi-yu. o'sha vaqtlarda demak yarim gigabayt bilan boshlangan aynan mana shu galaxy a seriyalari undan keyin galaxy a ikki chiqqan ikki ming o'n ikkinchi yilda undan keyin uchinchi hamda to'rtinchilari ham taqdim etilgan aynan mana shu as seriyasidagi modellarni ammo o'sha ikki ming o'n to'rtinchi yilda galaxy as to'rt taqdim etilgandan keyin bu model ham to'xtatilgan ya'ni o'shanda to'xtatilgan vaqtda uning tezkor xotirasi bir gigabaytdan doimiy xotirasi to'rt gigabaytdan tashkil topgan edi nima uchun to'xtatilgan deydigan bo'lsangiz buni sababi aynan mana shu galaxy a serlari yangicha bir modelga o'zgartirib yuborilgan ya'ni shunga adaptatsiya qilingan bu undan keyingi yana bir aytishimiz kerak bo'lgan yo'qolib ketgan modellardan biri hisoblangan bu galaxy g seriyalari edi aynan ya'ni bu ko'rib turganingizdek galaxy a seriyasi to'rtta model taqdim etgandan keyin beshinchisini chiqarmasdan galaxy g ga o'zgarib ketgan aynan bizda ham juda ham mashhur bo'lgan bu galaxi g seriyalarini hamma yaxshi bilsa kerak aynan mana shu demak ikki ming o'n beshinchi yildan boshlab galaxi g bir keyinchalik g ikki g uch g to'rt shaklida sakkizta model ishlab chiqarilgan lekin qiziq tomoni bu modellar aytaylik ikki ming o'n beshinchi yilda galaxy g bir ikki ming o'n oltinchi yilda g ikki g uch bo'lib ketmagan bular doimiy ravishda chiqib boshlagan ya'ni bu degani misol uchun galaxy g bir ikki ming o'n beshinchi yilda ham o'n oltinchi yilda ham chiqqan bunda shunchaki misol uchun g bir ikki ming o'n beshinchi yil variant g bir ikki ming o'n oltinchi variant deb shunaqa anaqa sotuvga ega bo'lardi ya'ni bular doimiy nomi o'zgarmaydi lekin yilda yangilanib boraveradi mana shunaqa shaklda undan keyingi model bu demak adan keyin g modellari bo'lgan ochig'ini aytganda bu o'zbekistonda juda ham mashhur bo'lgan hozirgacha ham galaxy g seriyasidagi ishlatib yuradiganlar mavjud hamda ular hozirgacha ham bu modelni juda ham yaxshi sevishadi ammo bu galaxi g serialari ikki ming o'n beshinchi yildan boshlab chiqa boshlagan bo'lsa ikki ming yigirmanchi yilga kelib batamom to'xtatilgan ya'ni ikki ming yigirmanchi yildan bu yerga umuman galaxy J seriyalarini ko'rmaysiz aynan Galaxy J serialarini samsung kompaniyasi o'zining Galaxy m seriyalari bor edi-ku, aynan o'sha m seriyalariga o'zgartirib yubordi buni bir tarafdan to'g'ri tushunish kerak chunki aynan o'sha 2014 yilda samsungning Galaxy a seriyalari ham taqdim etilgandi samsung kompaniyasi aynan shu galaxy J ni juda ham kuchayib borayotganligi sababli A dan farq qildirib turish uchun m ga burib yubordi hamda uni birozgina o'sha kuchsizroq ushlab turishga harakat qiladi chunki u a bilan raqobatbardosh bo'lib qolmasligi kerak undan keyin esa galaxi jsrlardan keyin yana bir man uh, aytib o'tmoqchi bo'lgan juda ham mashhur ammo yo'qolib ketgan serlardan biri bu albatta galaxy not serlari hisoblanadi juda ham ko'pchilik yaxshi biladi galaxy not seralarini samsungni umuman uh, muxlislari juda ham yaxshi biladi hamda uni juda ham sevishgan man o'zim ham galaxy not serlarini juda ham yaxshi ko'rganman sababi aynan galaxy not serlari samsung liniyasidagi smartfonlarni eng yuqorisi eng flagship darajasi hisoblangan bu yerda misol uchun samsung desa hamma s seriya deydiyu lekin aslida eng kuchli seriya bu albatta not seriya hisoblangan shu sababli ham not seriyani anaqa zelarga ya'ni z zefli zi folarga o'zgartirib yuborgan umuman olganda demak galaxy note seriyalari birinchi marta ya'ni galaxy note bir bu ham ikki ming o'n birinchi yilda taqdim etilgan hamda uning ekran hajmi naqd beshu uch dyum bo'lgan taqqoslash uchun aytib o'taman aynan o'sha ikki şey, ming o'n birinchi yillarda ipone to'rtlar taqdim etib yurilgan vaqtlarda to'rt s esa adashmasam aynan o'shanda uning ekran hajmi e, bilasizmi uch yarim bo'lgan ya'ni uch yarim dyum bo'lgan iphonelarda a bu yerda galaxy Note 5 u 3 dyum bilan taqdim etilgan shu sababli ham Note juda ham yaxshi kutib olingan bundan tashqari aynan Note -ta yani, da stylus ham bor edi ya'ni o'zining alohida ruchkasi bo'lgan telefon hamda ruchka bu o'sha davrni qanaqadir burilishi desa ham bo'laveradi samsung juda ham katta o'zgartirishlar kiritgan aynan mana shu galaxy Note serlarida undan keyin har yili Note seriyalari chiqa boshlandi. aynan yil bilan birga 10 yil davomida Note serlarni ishlab chiqardi faqatgina ikki ming o'n oltinchi yilda not olti taqdim etilmadi undan ko'ra o'sha ikki ming o'n oltinchi yilni o'zida not yetti taqdim qilindi hamda not sakkiz mana shunaqa shaklda olib ketildi o'rtada demak not olti degan smartfon bo'lmagan lekin notlarda juda ham ko'pchilik yaxshi eslaydi not yetti barcha yerda portlagan hamda shu bilan juda ham mashhur bo'lgan portlab ketishi bilan not seriyalari lekin baribir not sakkizdan kelib o'zini nima deydi samsung kompaniyasi o'zini yaxshi nima qaytarib o'ziga ololganda ya'ni not seriyalari portlab ketgan mana ham juda ham yaxshi keyinchalik sotuvi davom etavergan keyinchalik demak not o'n hamda ikki ming yigirmanchi yilda not seriyaning eng so'nggisi hisoblangan not yigirma hamda not yigirma ultra smartfonlari taqdim etilgan ikki ming yigirmanchi yilda bu not serialarning eng so'nggisi bo'ldi undan keyin not serialar ishlab chiqarilmadi aynan bir gebayt tezkor hamda o'n olti gebayt doimiy xotira bilan boshlangan not seriyalari aynan ikki ming yigirmanchi yilga kelib naqd o'n ikki gegabayt tezkor ikki yuz ellik olti gegabayt doimiy xotira bilan boshlanardi eng minimumi ko'rib turganingizdek o'n yil ichida mana shunaqa darajada texnologiya rivojlanib ketgandi lekin aytib o'tganimdek afsuski notsiyalar to'xtatildi lekin notsiyalar seriyalar to'xtatilgani bilan aynan s seriyalardagi yuqori darajadagi ya'ni ultra smartfoni aynan not bilan almashtirildi hozirgi vaqtda s seriyalarini ko'radigan bo'lsak aynan s 23 hamda s 23 uch bo'ladigan bo'lsa s 23 ultra bu aynan Note seriyasidagi smartfon hisoblanadi ko'rinish jihatdan Note bilan bir xil hamda stylusni ham o'ziga qabul qilgan ichiga qabul qilgan smartfon hisoblanadi shu sababli ham Note yo'qolib ketdi deish bu noto'g'ri shunchaki Note ni uh, s ultra shakliga o'zgartildi hamda notlar doim chiqadigan o'sha avgust oylarida esa z flip hamda zi folt ya'ni samsungning yangicha buklanuvchi smartfonlarini ular bilan o'sha o'sha vaqt bilan almashtirdi mana mana shu yuqoridagi smartfon liniyalari bir paytlar juda ham mashhur bo'lgan ammo hozirda to'xtatilgan yo'qolib ketgan samsungning smartfonlari hisoblanadi sizga bular ichidan qaysi biri yoqadi hamda siz yana bir qaysilarini eslaysiz yo'qolib ketganlarini albatta izohlarda qoldiring biz ularni ko'rib chiqamiz hozircha esa keyingi v ko'rishguncha xayr salomat bo'ling